Boshlandi, bizada Faberlikka Zima kremlari chiqishni boshladi. Zima kremlari boshqa kremlardan nimasi bilan farq qiladi? Aynan Zima kremlarimiz bizada mana shunaqa бочковой lari bor va mana bunaqa kichkina flakonchalarda ham bor. Bu aynan qo'l uchun, bunisi esa ham badanga, ham qo'lga, ham oyoqga, yuzga ham bo'ladi. O'sha uchun katta qilib, бочковой qilib chiqargan. Yana bitta zo'r tomoni, 6 foizli ши масло si bor ichida. Keyin yana buni bitta foydali tomonini aytaman sizga. Aynan Faberlikka Zima kremlari qish paytida surganingizda qo'lingizni, oyog'ingizni qizdiradi. Misol uchun, ko'chaga chiqib ketayotganingizda sovuqda oyoq qo'li muzlab qoladigan bolajonlarga, yoshi katta onaxonlar, otaxonlarga va o'zingiz ham yokida bozorda ishlaydigan bo'lsangiz agar, bozorda turganingizda qo'l oyoqlaringiz muzlab qoladi, ayniqsa barmoqlarni uchi muzlab qoladi. Tavsiya qilaman, shunaqa joyda ishlaydigan qizlarimizga aynan Zima набор larimizni agar olsanglar, sizni qo'llaringizni qizdirib turadi va sovuqdan himoya qiladi, yorilib ketishini oldini oladi. Tavsiya qilaman, olinglar. Bitta бочковой krem butun oilaga yetadi.